Kala salafani ustiga to'shang. Shashlikni mana nima qilib ko'p qo'yib olaman. Yo'q. Temir, mana shu yo'q, Temir. Ey, ayron bo'lmay maraqniki. Ha, shunday qilaman desam, mana yo'q dedilar-ku. Shamolga qarshi qo'yibsizlar. Qayda, qayda bitta shamol kiradigan joyi bor. Olov, olov, olov. Maraqni karbon San'at, bo'lmay. san'at. Kallam ishlaydi. Kasal bering sizga aka. Hep güzel qo'y. Meni ham oilamni chiroyli qilib, bekor ashkim tag'ib oladi. Hammani olib. Asta-asta shoshilmasdan bunday bunday qilma. Asta-asta. Xo'sh, usta Fozil mana. Usta bu nima pishyapti nasib bo'lsa? Chiroyli aka. Afg'on. Afg'on qozonga, ha, молодец, Ovqat gap yo'q, kerak, gap yo'q, gap yo'q. afg'on Afg'on qozonga nima bo'ladi bu? Nima? Dimlama, ye, o'ldi buyog'i, ketdi. Usta Jamshid, nima bo'lyapti? Jarku. Bo'ladi, shashlik. Shashlik. Shashlik bet piyoz bo'ladi. Ye, gap yo'q, молодец. A bu marinad tayyor bo'libdi-ku уже. Tayyor. Mana bu go'sht bor-ku. Ha. Shundan bir ikkita tiq. Usta bu salat bilan Yo, Ha, gap yo'q, zakuska, qalampirchalar, bolgarchalar hammasi bor. Kuskoy ham qilyapti. Chani bo'ldi. Yaxshilab, Ha? Ekran qo'yib. A, krugligon bo'lyapti mana. Zakonni, zakon nimaga? O'zing yaqin qilib qo'ygansan. Meni olaman. Udar bo'lyapti. Xo'p. Sekin sekinda, sekin sekin. Usta Sobirjon nima bo'lyapti? Ko'mir yoqyapmiz. Ko'mir yoqyapti nasib bo'lsa shashlik. Birinchisiga shashlik. Yo'q, ikkovini ham yeymiz. Ha, первый, второй hammasi bittada. Ha, Молодец. Qara qanday zo'r olajak. Ye, gap yo'q. Bo'lar mana yoqsa. Ular Mana qanaqa qilib yoqadi. ham shamol har kuni. Mulla bobomiz namoz o'qiyapti usta Jamol. Ha, молодец. Ana bo'lar ekan mana. Shashlik bo'lganman. Ha, shashlikchi bo'lganmi oldin? Ha. Samsachi emasmi? Yo'q, shashlik. Shashlikchimi? Ha. Nima deydi? Shashlikchi bo'lgan ekan. Men oldin bachchalarga samsachi bo'lgansan-ku desam, yo'q deydi. Mulla bobo namoz o'qiyapti. Peshin bo'ldi. Ha, Qisqa-qisqa video. hamma maishatga.